O'zi kisasidan olib berib, niyat etib. Qarang, mashinam ko'ngildan подарка etib turibdi. Lekin siz aytmadilar. Yo'q, menga aytmadilar. Syurpriz. Ava. Mashinalar muborak bo'lsin. Hammangizni tabriklaymiz. Toychoq bilan og'alar tabriklaymiz. Sarvarbek tabriklaymiz. Ko'zlaringiz oydin. Uzoqdan so'ntirgay. Ana endi o'rtoqlar kelayotgan yangi yil bilan hammangizni tabriklaymiz. Xudo xohlasa yangi yil arafasida shu toychoqni qo'ygan vaqti bir niyat etdik. Xudoyim ayollar uchun qo'ydik deb. Geling utta xirmanang. Bizani efirda yomon qiynadingizdan angingiz qochib qoldimi bilinman. Ava. Ha, yo'q, ko'rib o'tiribman deydi. Lekin so'vimiydan ko'rib o'tirgan odam boshqacha bo'ladi-da. Niyetda aytgandan geldi. Xabarim bo'lmadi. Ha, nechik bo'ldi? Xabarim bo'lganini sababi 16sida ketdilar. Ava. Yo'q, qo'ng'ish apchamiz bilan Zubayda apchamiz bilan. Ava. Ish apchamiz bilan keyin Ava. sizlardan o'ynaganlar lotereya olib. Lekin siz aytmadilar. Yo'q, menga aytmadilar. Syurpriz. Ava. Oilam syurpriz aytaman deb televizorni qo'ying, Jaku Show boshlandi deverdi. Oilamiz Jaku Showni birinchi ko'rishadi. Ha, avval ko'rmaydi. Yo'q, avval ko'rmaydi. Hisob. Keyin aytdim, yaxshilaridan qo'ydim. Qo'ygan so'ng birdan terini aytgan so'ng meniki deverdim unda. Aytdim, "Nima seniki?" Tushunmay Mani turibman. bilmaysiz Yo'q, ha. tushunmay turibman. Nima seniki tushuntirib gaplar desam, meniki deverdi. Ha, 57 89 degan nomer chiqqan so'ng Ha. bilgan ekanman bu. Ha. Keyin aytdim, mashina unutdik dedi. Ha, shu vaqtda biza urdik o'sha. Ava. Hali siz angingizga kelmadingiz. Sizlar urgan so'ng aytdi. Ha, unadun bilmadingiz. Yo'q, Aytaman. bilmadim. Ko'rib o'tiribmisizlar desam, havo dedingiz. Axir mashina o'tgan boshqacha bo'ladi-ku desam, siz indamay bir narsa shapkani olib bermi, to'pini olib ber deb o'tirverdingiz, to'g'rimi? Ha, joningiz sog' bo'lsin. Ha, keyin utdingiz degandan keyin so'nib boshladingiz. so'nib. Buyursin og'a. Keling, bormi? Keling, keling. Tabriklayman sizni ham. Ha, yaxshi keldingizmi? Xorazmdan emas o'xshaysiz, a? Yo'q, men Qashqadaryodanman. Qashqadaryodanmisiz? Oo, молодец. O'rtoqlar Qashqadaryoda o'ynanish kerak, o'ylamang yigitlar. Mashina yutib beradinglar, kelinglar. Joningiz sog' bo'lsin. Shu bilet oldim, mana bu opacha bilan borib, bilmas edim. Yuring bir aylanib kelamiz dedi. Xo'p dedimda bordim, shu bitta bilet olib berdi. O'zlari olib Opacha berdi. olib bordimi? Ha, o'zi olib berdi yonidan biletni. Ha, yonida olib berdimi? Mashinani menga beramiz-ku. Endi safar rozimisiz axir? Niyat qildingiz, ha? Hisob, ina mushik ayol, ha, o'rtoqlar. 100 so'mdan 100 so'mdan chiqarishib 20 litr gel olib, mashina bo'lishi o'lmay yurgan necha qisinishib. O'zi kisasidan olib berib, niyat etib. Qarang, mashinam ko'ngildan подарка etib turibdi. Baxtingiz yetmag'aysiz. Salomat bo'ling. Xudoyim umringiz uzoq bo'lsin. Shu xonadonga yaxshilik etibsiz. Xudoyim, Xudoyim, Xudoyim Alloh o'rnini million etib to'ldirg'ay. Joningiz sog' bo'lsin. Biletni dedi, ana qiling dedi. Sir qiling dedi, yutganini bilsin. Xo hamma ro'zg'ordagilar dedi. Xo'p dedim, so'xonga bekirdim. Hech kim yo'q, o'yin boshlandi deb aytmadim, faqat ovmin bering bitta dedim menga dedim. Ha, nima uchun o'ynamagan biza? Ovmin beravering dedim. 10 ming bering dedi. 10 ming bering, 10 ming bering dedi. 10 ming aytdim, biza dedim, o'ynaganlarimiz yo'q-ku desam, yo'q dedi, beravering dedi. Keyin 10 mingni berdim, 10 mingni bergan so'ng aytdim, nima uchun bunday turibdi ekan bu? Keyin nomer chiqdidan telefon keldi birdan. Hisob. Oilam o'ynagan ekan, lekin молодец, yangilda zo'r подарка bo'ldi. Ana xolos, ana Mashina xolos. Kim deydi? Sizmi, bormi? Qaysida права bor? Права ikkimizda ham yo'q, endi olamiz xudo xohlasa. Ha, ikkisida права yo'q, ha? Endi olamiz xudo xohlasa. Bechora brilliant o'ynaga olibdi-ku bu. Bir qarsaklar bilan Sarvarbekka topshiramiz. Qizil taychoq muborak bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Aytinglar yaxshi niyatlarni. Avvalambor hammangizga katta rahmat. Kelayotgan yangi yillar bilan hammangizni tabriklayman. Omadli, baxtli yil bo'lsin xudoyim. Iloyim. Jaku Showda o'ynanglar, endi mashinani g'olibi bo'linglar. Rahmat hammangizga. Rahmat. Hisob, rahmat. Salomat bo'ling. Hammangizni yetib. Adınız kimsini? Zubayda. Zubaydaxon, mashina sababchi bo'lgan inson. Bir qarsaklar. Akkamizning arkasidan bo'ldi. Akkamizning Tengiz bo'ladi bang. Qo'ng'ish akamiz, endi Ranoy akamizning bo'ldi. Hisob, hisob, hisob. Akamiz aka. Yine qo'shniga mehr oqibat, o'rtoqlar, shu xo'jalikka yuring deb kelinni olib borib, bundan ortiq man saxiylikni ko'rgan emasman. Xudoyim o'zbek xalqini qalbidan saxiylik ketmagay. Hamma ishini bir-biriga yaxshilik etib boraverali. Allohdan shunda yaxshi niyatlar o'zingiz ham 10 barobar, 1000 barobar, xohlasa. million barobar bo'lib keladi. Hurmatli o'rtoqlarni bu yine DNA tebrik çıktı. En başta hemmenizi yangi yillar bilan tebriklayman. Rahmat. Omadli yil bo'lsin. Rahmat. Ular sizlar ham ishlaringizdan muvaffaqiyat topib, kasb-korlaringizdan bereket topqaysizlar. Rahmat. Hamma shunday yutuqlarni o'taversin, o'ynayveringlar. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat, rahmat. Salomat bo'linglar. O rahmat. Ina chapangiyadan oldik. Rahmat. Allohdan qaytsin. Rahmat. Salomat rahmat, bo'ling, rahmat. salomat bo'ling. Rahmat. Azizlar, keyingi bosqichimizda start berganmiz. Bir kunning ichida 1,5 ming dona raqam egasini topdi. Bu degani Xudo xohlasa bugun hali 28'imi? 28 bo'lsa, agar ulgursak 31 kuni bayram kuni yana 135 xonadona sovg'a olib borib o'tiramiz. Azizlar, bizda hech kim yutqizmaydi. Negaki Chistalik va Elita firmasini rag'batlantiruvchi aksiyasida kimda kim bizdan raqam xarid qilaman desa 20 litr mahsulotimizni xarid qiladi. Mana 2 xili turibdi. Jiddiy порошок bilan bu yerda kir sovunimiz turibdi. Bitta atir sovun, bitta gel 4sini 200 ming so'mga sotib olasiz. Mutuna bitta raqam yozib beramiz va sizlar ham shunday mashinalarga ega bo'lishingiz mumkin azizlar. Hammaga omad.